Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yana bugun Xorazm viloyati, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Ellikqal'a tumani 2-sentrda Arslon amiz uyida vajlarimizga keldik. Ko'rishingiz mumkin, o'zlarimizni duralyumin batareyalardan 3 обрали самотёк sistema moslashtirilgan batareyalarni ochib, xohlasa quramaqa tayyorlab qo'yibmiz. Ko'rishingiz mumkin. Mana ishlashyapti. Xudo xohlasa, shu oynani yana qo'yiladi bu yerga. Shu yerga bir batareya qo'yiladi, и bu yerga bir batareya qo'yiladi. И bu xonaga oyna antena nasib etsa. Keyin bu xonamizdan ham oyna antena qo'yiladi. Ustalar ishlayapti. Shu xonadan oyna antena qo'yiladi. Bu yerga ham oyna antena qo'yiladi. Kotelimiz xudo xohlasa u shu to'g'rida kotelimiz buyoqqa qaragan, buyoqqa qaraydi ekan. Bunkeri o'ng tarafda ekan. Xudo xohlasa ko'rib kuzatib turasizlar. Kotelni o'zi oyatir. Niyasini o'zi akkalaman dedi. Xudo xohlasa akkaganda buni ham ko'rsatib o'taman. Hozir Deshondagi trubalarni ko'rsatib o'tamiz. Aziz do'stlar, trubalarimiz 2,5 stenka. 207, 2,5 stenka. Qozoqdagi şöyle 20'lik trubalarimiz ham bor. Mana 20'lik trubalarimiz. Hozir chang kerak qolibdi. Tushirganda. Qalin ajoyib trubalar. Bu derazaga kerakmi deb aytdi. Oyna antena bu yerga qo'yiladi. Bu oyna antena qo'yiladi. Bu oyna antena qo'yiladi. Boniga esa ishora uchginasi qo'yiladi. Bizning xizmatlarimiz bilmaydiganlar uchun aytib o'taman. Bizga gaz отопление, стенное отопление, ko'mir отопление, barcha turdagi отопление va santexnika ishlarini professional darajada ajoyib etib o'tiramiz. Bu videoni отопление o'tiraman degan tanishlaringizga berib qo'yinglar. Shu pastda turgan nomerlarga telefon etsanglar, borib ko'rib, o'lchab, kelishib, shunday chiroyli etib o'tirib beramiz. Ko'rib kuzatib boringlar, xudo xohlasa ish jarayonlarini ham chiqarib, bitgan videolarni ham chiqarib, jazon pul yetdi, kotel qo'yildi, hammasini yoritib boraman. Mehnatimizga bir-bir like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.